Buxoroda konstitutsion islohot ustuvorligi, O'zbekiston ijtimoiy davlat mavzusidagi xalqaro davra suhbati bo'lib o'tdi. Tadbir iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi tomonidan tashkil etildi. Unda kambag'allikni qisqartirish va bandlik, maktabgacha va maktab ta'limi, yoshlar siyosati va sport, sog'liqni saqlash vazirligi, UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbar darajasidagi mas'ul xodimlari va vakillari, mahalliy kengash deputatlari, respublika davlat organlari, fuqarolik jamiyati institutlari, ommaviy axborot vositalari vakillari, ilmiy va ta'lim muassasalari ekspertlari ishtirok etdi. Uchrashuvda konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirishlar, avvalo inson huquqlari va qadr-qimmatini himoya qilish, ijtimoiy himoya va iqtisodiy farovonlik kafolatlari asosiy qonun darajasida mustahkamlanadigan yangi O'zbekistonni barpo etishga qaratilgani qayd etildi. Yangilanayotgan konstitutsiyamizda ijtimoiy davlat tamoyiliga oid normalarni yanada mustahkamlanishi, xususan sifatli ta'lim va tibbiy xizmat, fuqarolarimizning ijtimoiy ehtiyojmand qatlamini qo'llab-quvvatlash, munosib mehnat sharoiti va adolatli ish haqi tizimini yaratish, ishsizlikdan himoyalanish, uy-joyga ega bo'lishga qaratilgan qoidalarni yanada takomillashtirish bilan bog'liqdir. Ekspertlarning ta'kidlashicha, O'zbekistonda ijtimoiy davlat barpo etish va bu maqomni konstitutsiyada mustahkamlash uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. So'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar munosabat bilan iqtisodiyot jadal sur'atlar bilan o'smoqda. Bu esa ijtimoiy vazifalarni hal etishga ko'proq mablag' ajratilishiga imkon berdi. Agar 2018-yilda mamlakatning ijtimoiy siyosatga sarflangan xarajatlari 35 trillion so'mni, 2021-yilda 85.3 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda esa uning miqdori 105.5 trillion so'mdan ziyodga yetdi. Bu esa keyingi 5 yilda ijtimoiy siyosatni ishchil kuchaytirish imkonini berdi. Davra suhbati davomida ishtirokchilar ijtimoiy davlat siyosatining eng muhim yo'nalishi sifatida sog'liqni saqlashni rivojlantirishning bosqichlari, maktabgacha va maktab ta'limi tizimini isloh qilish va rivojlantirishning konstitutsiyaviy asoslari, konstitutsiyada o'qituvchi maqomini mustahkamlash, shuningdek konstitutsiyaviy islohotlardan kutish va davlat oldida turgan uzoq muddatli vazifalarni muhokama qildilar. Men o'qituvchi sifatida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, bironta bir konstitutsiyada oldingi davrlarda o'qituvchi haqida konstitutsiyaga modda kiritilmagan. Mazkur modda, mazkur konstitutsiyamizning 52 moddasida o'qituvchi bugungi kunda mamlakatimizning salohiyatini rivojlantirish, madaniyatini shakllantirish, yoshlarga ta'lim tarbiya berish va O'zbekiston rivojlanishining asosi sifatida e'tirof etilishi bu biz o'qituvchilar uchun katta baxt. Muhokama davomida ishtirokchilar, ekspert olimlar, oliy o'quv yurtlari, professor o'qituvchilari, fuqarolik jamiyati vakillari va jurnalistlarning savollari va takliflari tinglandi. Ishtirokchilar uchrashuv yakunlarini sarhisob qilar ekanlar, yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat tamoyilining bo'lajak referendumda konstitutsiyaviy norma sifatida mustahkamlanishi mamlakatimiz uchun eng muhim siyosiy voqea bo'lishini ta'kidladilar.